Assalomu alaykum aziz muxlis. Kiyev yaqinida ukrainliklarning yana bir ommaviy qabri topildi. Ukrainaning Rossiya armiyasidan ozod qilingan Kiyev viloyati hududlarida tinch aholining yana bir bor ommaviy qabri topildi. Bu haqida Ukraina ichki ishlar vaziri maslahatchisi Anton Gerashenko ma'lum qildi. Unga ko'ra, Buzova qishlog'ida ommaviy qabr topilgan. Yaqin atrofda 17 yoshli o'smir tiriklayin yoqib yuborilgan, ayolning boshi uzilib ketgan mashina bor deya Gerashenkoning so'zlaridan iqtibos keltirilgan. Uning qayd etilishicha mahalliy hukumat fevral oyi oxirida kamida 50 nafar tinch aholi rossiyalik harbiylar tomonidan halok bo'lgan. Ukraina rasmiylari avvalroq Irpen, Bucha va Gostomel shaharlari hamda qator qishloqlarda jumladan aprel oyi boshida rus qo'shinlari tashlab chiqqan qishloqlarda tinch aholining qirg'inlarini qayd etilgan haqida xabar bergan edik. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'llarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bor. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.